Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Manba Emi va Ajax Antoni transferi bo'yicha kelishuvga erishdi. Transfer 100 million evroga baholanmoqda. Ajax hujumkor yarim himoyasi Antoni Angliya Premier Ligasiga ko'chib o'tishga yaqin. Insider Favrus Romanoni yozcha Amsterdam klubi rahbariyati Manchester Unitedning Antoni transferi bo'yicha so'nggi taklifini qabul qilgan. Unga ko'ra ingliz jamoasi Braziliyalik futbolchi uchun Nederland klubiga 100 million euro to'laydi. Bu Amsterdam klubi uchun rekord transfer sotuvi bo'ladi. Qayd etilishicha transfer yaqin soatlar ichida rasmiylashtirilishi mumkin. Ma'lumot uchun 22 yoshli braziliyalik futbolchi so'nggi marta 14-avgust kuni Ajax safida maydonga tushgandi. U MU'ga o'tish ilinjida jamoasining so'nggi o'yinlarini o'tkazib bordi. La Gazzetta dello Sport Ronaldo Napoliga o'tishga rozilik berdi. Manchester United hujumchisi Cristiano Ronaldo Napoliga o'tishga rozilik berdi deya xabar bermoqda La Gazzetta dello Sport. Italiya nashri xabariga ko'ra Portugaliyalik 37 yoshli forvardning A seriya klubiga o'tishi yaqin soatlar ichida rasmiylashtirilishi mumkin. Qayd etilishicha Napoli Ronaldoni 1 yillik ijaraga oladi va hujumchining maoshini to'liq qoplab beradi. O'z o'rnida Emio Neapol klubidan Viktor Osimhenni sotib oladi. Bu transfer qiymati 100 million yevrogacha yetishi mumkin. Avvalroq Napoli bosh murabbiy Luciano Spalletti istalgan murabbiy Ronaldo singari yulduz forward bilan ishlashni istash haqida gapirgan. Ammo Osimhenning klubni tark etishi mumkinligini rad etgandi. Emi ustozi Erik ten Hag Ronaldoning ketishi mumkinligi haqidagi savolga Cristiano'ni klubda qolishi tarafdorimiz deya javob bergandi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsiyentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Real futbolchisi Arsenal yoki MU'dan birini tanlash kerak. Realning yana bir futbolchisi APLga yo'l olishi mumkin. Xabarlarga ko'ra, qirollik klubining yarim himoyasi Marco Asensioga Arsenal hamda MU da'vogarlik qilmoqda. Fabrizio Romanoning fikricha bu kurashda Arsenalning imkoniyati ko'proq. Asensio Mikel Arteta tomonidan yuqori baholangan edi, ammo futbolchining o'zi sobiq jamoadoshlari Ronaldo, Varan va Casemiro'ning yoniga ketishni afzal ko'rishi mumkin. Manba Barcelona Marcos Alonso'dan voz kechdi. Chelsea himoyasi Marcos Alonso joriy yozgi transferlar onasida Barcelona'ga o'tmaydi deya xabar berdi Mundo Deportivo. Manba ko'ra kataloniklar bosh murabbiy Xavi jamoaning 18 yoshli qanot himoyasi Alejandro Baldening o'yinlaridan ko'ngli to'lgan. Shu sababli Alonso transferdan voz kechilgan. Avvalroq aristokratlar bosh murabbiy Thomas Tuchel ispaniyalik futbolchining kelajagi aniq emasligi haqida gapirgan edi. Manchester United Aubameyang transferi bo'yicha Barcelona bilan aloqada. Futbolchining o'zi Chelsea'ga o'tmoqchi. Manchester United Barcelona hujumchisi Pierre-Emerick Aubameyangni o'z safiga qo'shib olmoqchi. Bu haqda Futbol Ispan xabar bermoqda. Qayd etilishicha ingliz klubi Barsa bilan aloqada bo'lgan, biroq 33 yoshli futbolchining o'zi Chelsea variantini afzal ko'rmoqda. Tomonlar potensial kelishuv shartlari bo'yicha haligacha kelisha olishmadi. O'tgan mavsumda Aubameyang Barsa tarkibida 29 ta o'yinda 15 ta gol urdi va bitta golli uzatmani amalga oshirdi. Eldor Shomurodov uchun bitta da'vogar klub qoldi. Bologna hujumchi Eldor Shomurodovning transferi bo'yicha Roma bilan kelisha olmagach, muzokaralarni to'xtatdi. O'zbekistonlik futbolchiga da'vogar sifatida faqat Turkiyaning Trabzonspor klubi qoldi. Ushbu jamoa bosh murabbiy Abdulloh Xovchi hamyurtimizni o'z jamoasida ko'rishni istamoqda. Avvalroq Trabzonspor Shomurodovning 1 yillik ijarasi uchun 1 million euro taklif qilgan edi. Bologna esa Eldorni 1 yilga ijaraga olib, kelasi yili uning transfer huquqini sotib olish uchun 10 million euro taklif qildi. Ammo Roma majburiy transfer uchun 14 million euro talab qilib, ushbu narxni tushirmadi. Yevropada yozgi transferlar onasi yopilishiga 3 kun vaqt qoldi. Roma klubi rahbariyati Mourinho'ning rejalariga kirmayotgan Shomurodov borasida qanday qarorga kelishi mana shu 3 kun ichida aniq bo'ladi.
Bugün sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangilik saramashlardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.